Yo'llarda haydovchilar bilan bir qatorda piyodalar va yo'lovchilar ham harakat qatnashchisi hisoblanishadi. Ular uchun ham rioya etishlari lozim bo'lgan qoidalar aniq belgilab qo'yilgan. Ammo so'nggi vaqtlarda piyodalarning qoidabuzarliklari ortidan birinchi navbatda ularning o'zlari, keyin esa atrofdagi boshqa fuqarolar zarar ko'rish holatlari tez-tez uchramoqda. Piyodalar bajarishi lozim bo'lgan qoidalar juda oddiy va sodda. Deyarli barcha ushbu qoidalarni bilishadi, lekin ularga amal qilmaslik odatiy holga aylanib bormoqda. Belgilangan, ya'ni tegishli belgi va chiziqlar bilan ajratilgan o'tish joylaridan emas, go'yoki menga farqi yo'q, bilganimni qilaman baribir qabilida ko'p emas, 10-20 metr nariroqdan belgilanmagan joydan o'tadiganlarga nima deysiz? Deyarli bir daqiqa atrofida yer usti yoki yer osti o'tish joyidan yo'lning narigi tomoniga o'tib olsa bo'ladigan qulay imkoniyatdan foydalanmasdan, xavfli joyda yo'l o'rtasiga turib olib, transport vositalariga ham xalaqit berib, 4-5 daqiqalab kutadigan, go'yoki o'z salomatligiga befarq piyodalar ham juda ko'payib bormoqda. Yo'l harakat qoidalarining 17-bandiga ko'ra, mana bu kabi 5-17-2 axborot ko'rsatkich belgisi bilan belgilangan yer osti o'tish joylari mavjud joylarda piyodalarga yo'lning ustidan, ya'ni belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tish taqiqlanadi. Hozir yerning ustidan belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tib, o'zining va atrofdagilarning salomatligini xavf ostiga qo'ygan piyodalar bilan suhbat olib boramiz. Mana shu yerda yer osti o'tish joyi borligini bilardingiz? Lekin xayolda o'tib doim o'tib yurasiz deymanda? Xayolda o'tib ketdi. O'tish bir tomondan noqulay ham xavfli. Bir xayolda telefon dedim, o'sha xayolda o'tib ketdi. Telefondan foydalanmoqchi mumkin emas. Shuni aytaman, xayolda anaqa qilib yurib gaplashdim. Qoida buzarlik bo'lsa, qoida buzarlik bo'lyapsiz yana. Bu yerda yer osti o'tish joyi borligini bilardingiz? Ko'rdim, ko'rdim. 320 marta o'rtam kutibdi. Mashinada o'tirib ketishimiz kerak hozir. Demak, sabab shoshqaloqlik. Shoshyapsiz, xavfli shoshqaloqlik. Lekin shu yo'lni xavfli joydan kesib o'tishga arziydimi shu? Yo'q, arzimaydi. Farzandlaringiz bormi? Bor, bor, bor. Nechta nafar? 4 nafar. Oilangiz bag'riga sog'-salomat borishingiz xohlaymiz biz ham. To'ppa to'g'ri. Mana shu yerda yer osti o'tish joyi bor. Ko'rdingizmi? Lekin ko'rib turib sizdan kelyapsiz-da? Men mashinada tushganman, mashina. Bu yoqqa o'tmayman-ku, do'stlarim. O'zi transport olsangiz ham xavfli joyga tushib ketdingiz, bilasizmi? Ha, ayb shoferni to'xtatma desam, yo'q, men to'xtatib boshqa joy yo'q dedim. Mashina o'zi o'tmoqchi bu yoqqa. Demak, ayb haydovchida. Albatta. Hatto uzr so'rayman. Tushmayman, noto'g'ri joyga tushmayman, boshqa joyga tushaman deb talab qilsangiz bo'ladi-ku yo'l sifatida. Mana yo'l, yer osti yo'lak turibdi. To'g'rimi? 1 metr. Metro? Shunda metroman birga yer osti yo'lagi bor ana. Yo'q, uni bilmasdim. Belgisi ham turibdi. O'z hayotini xavf ostiga qo'yib, xavf yo'llarda nima qilib, yo'lni belgilanmagan joy qatnovchisini kesib o'tyapti. Oqibatli sabab shu. Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 138 moddasi tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Qoidalarga rioya qiling. O'zingiz salomatligingiz uchun, atrofdagilar xavfsizligi uchun. Qarang, yo'lovchi sifatida taksida kelyapsiz, to'g'rimi? Taksida kelgan vaqtingizda o'sha haydovchiga o'zingiz uchun xavfsiz bo'lgan joyda to'xtatish talab qilishga haqingiz, huquqingiz bor. Ya'ni bekatdanmi yoki piyodalar o'tish joyiga yaqin joydanmi? Hozir noqulay joyda tushib ketgani uchun siz xavfli joydan, ya'ni belgilanmagan joydan kesib o'tishga majbur bo'lyapsiz. Noqulay va xavfli joyda yo'lovchini tushirib qoldiradigan taksi haydovchilari ham e'tibordan chetda qolmadilar. Yo'l tartib va intizomni yoqtiradi. Ko'zlagan manzilingizga 5 daqiqa kech bo'lsa ham, sog' va salomat yetib borishingizni istaymiz. Shu sababli doimo barchani qoidalarga rioya etishga chorlashda davom etamiz.